hozir <tok>, zakovat degan yangi ko'rsatuv chiqibdi ana o'sha ko'rsatuvga san bizani universitetdan biz borib qatnashgin deb aytdilar uchta stipendiyani birda olganimda men domlalardan ko'proq pul topardim oylikdan endi agar bu nuqtai nazardan bo'ladigan bo'lsa man zakovatchilarni orasida o'zimni eng muvaffaqiyatli zakovatchi deb hisoblayman tajriba gapirgan joyda nazariya jim turib eshitadi mani ayolimni ham katta xizmati bor alloh undan rozi bo'lsin ya'niki ayting bilganlar bilmaganlar bilan teng bo'lurmi juda yam qiynalardilar ochig'ini aytaman o'sha o'tiradigan kreslolarigacha o'zlarini oyliklaridan qilib berganlarini bilaman bir sovrinlar olib kelish uchun topish uchun eshikma eshik homiy qidirgan paytlarini ham bilamanda o'sha paytda bizaga mana shu holatlar hozirgi chiroyli studiyalar ofislar yaxshi pul mablag'lari biz uchun orzu bo'lgan ko'chada mashina haydayotganda ham agar mabodo kimdir siq'ib ketadigan bo'lsa yoki yo'limga chiqib qoladigan bo'lsa albatta o'sha moshinani quvlab yetaman lekin bu yaxshi emas bu yomon hislat man shundan o'zimni ozod qilishga harakat qilyapman qo'limda nima bor bo'lsa otamlarda borligidan yuzdan biriga ham teng deb hisoblamayman otamlarga o'xshagim keladi hayotimda